Assalomu alaykum, do'konimiz obunachilari. Ko'p kishi onarini ko'rmagan ekan, hozir ko'rsataman. Tuxum urish jarayonida hop, qolgan arilarga nisbatan ancha kattaroq bo'ladi. Kuniga 1800 tadan 2500 tagacha tuxum uradi. O'zi mana o'zi uradi tuxum. Har bitta teshikka alohida alohida kirib tuxum urib chiqadi. Mana tuxum uribdi. Tuxum urib chiqdi. Biz yaqinroqdan ham ko'rsataman har bitta tuxumni, mana ko'rgan bo'lsangiz, hop, yaqinroq. Nina tuxum, mana bitta to'g'ri turibdi. Bunaqa videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bizni sahifamizga obuna bo'lib qo'ying.